Doğru mu? Ringde ha, şunaqa bo'ladi. Bir men mushiyman, bir u mushiydi. Ha, lekin oxir oqibat kim oxirgi hal qiluvchi zarbani berdi? O'shanga qaraladi, to'g'rimi? Kim nokaut qildi? Kim nokaut bo'ldi? O'shanga qaraladi. Ha, mush uradi, hamma uradi bir-birini. Ha, raddiya bildirdi deydi. Ha, bo'ldim, raddiya bildirdi. Shu bilan g'olib bo'lib qolaveram, raddiya bildirgan odam. Axir xristianlar ham musulmonlarga raddiya bildiryapti. Endi xristianlar g'olibmi? Ateistler ham musulmonlarga raddiya bildiryapti. Ateistler ham g'olibmi endi? Raddiya bildiraveradi hamma bir-biriga. Oxirgi zarbani kim beryapti? Shunga qarasang. Hozirgi olimlar, endi olim o'sha qo'shtirnoqchidagi olimlar, men salomullarni aytibman, olim bo'lsa ya'ni. Tog'ut bo'lgan. Tog'utni hukmiga bo'ysunib o'zi ham. Qarasangiz, shogirdlariga sen gap qaytarma deydi. Aql o'rgatma menga deydi. Raddiya qilish mumkin emas. Bas qilish mumkin emas. Nimaga desa odobsiz deydi. Hozir shunda siz Musa alayhisalomni odobsiz deysizmi? Odam alayhisalomga gap qaytaryapti. Odobsiz deysizmi? O'zining otasiga gap qaytaryapti. Ayblayaptilar ochiqchasiga. Siz nimaga bizni jannatdan chiqardingiz deyaptilar. Alloh shunda aybladimi? Ey Musa, sen nimaga odobsizlik qilyapsan otang odamga nisbatan deb? Yoki shu odobsizlik bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni indamay rivoyat qilib qo'yarmidilar? Bir og'iz aytardilar. Shuda odobsizlik bo'ldi shu ish dirdilar. Yo'q, hozir otaga gapirish mumkin emas. Otaga raddiya bildirish mumkin emas. Ul olimga yoki bo'lmasam amirga yoki ustozga gapirish mumkin emas. Tog'ut qo'ygan o'ziga. Mana hozir bir o'rinlarda ba'zida Abu Hanifa deb o'tib ketasiz. Ha, bosh ustiga sendan yaxshi biz o'sha kishini hurmat qilamiz, boshimizga qo'yamiz, alloma deb bilamiz. Endi shu bir marta endi rahimahulloh deb aytish esingizdan chiqib ketadi-da endi bir marta endi shu gohida xayol bexayol odamni shunday og'zidan chiqib ketadi. Abu Hanifa deb o'tib ketib qolasiz, rahimahulloh demaysiz. Endi shunda hamma mavzu qolib ketadi-da. Kelib turib, mana shundan gapni boshlaydi. Bular deydi, vohobiylar Abu Hanifa deb gapiradi deydi. Har doim shunday gapirsangiz ekan, shunday desa. Yo'q, bir marta endi og'zidan chiqib ketadi, shu rahimahulloh deyish esingizdan chiqib ketadi. Ana shuni kiyib olib, endi shuni taniqib gapiradi. Qarang, shu arzizmikan deyapman taniqilishga. Mana Musa alayhisalom ey ota deganlari yo'q, ey odam deb gapiryaptilar. Bilmaysan-ku, to'g'rimi? Nimaga? Savob Allohning taqdiri deb turib, savob qilmayapsan-da, gunohni Allohning taqdiri degan qarorga kelyapsan. Demak, ana shu ishing seni aslida gunoh. Ko'rasizmi farqni? Ha, o'sib ketgan narsa bo'lsa ekan, ayni taqdirda deysiz endi. O'shani uzr qilasiz. Taqdir. Lekin kelajakka buni uzr qilmaysiz. Bitta salomullar chiqadi-da, bitta mavzuni qirqib olib, raddiya beradi o'zicha. Keyin har yoqqa qarab jir-jir qilib yuradi. Raddiya berdik, raddiya berdik deb. Uni ko'rnamak, ko'rshapalak murdlari ham qarasangiz, keyin chiqib olib, mana shunaqa raddiya berdi, raddiya berdi shayximiz deb yuradi qarasangiz. Insofing bo'lsa, raddiyasiga raddiyani eshit. Raddiyasiga raddiyani. Ko'rasan, kim haq, kim nohaq, kim gap o'yini qilyapti? Kim dindan o'zini shaxsiy g'arazi uchun foydalanyapti? Kim islohlar bilan o'ynashyapti? Kim sahih zaif degan narsalar bilan o'ynashyapti? Bilib olasan ana shunda. Yo'q, havoi nafs bu. Eshitmaydi, iloji bo'lsa eshitmaslikka harakat qiladi, chunki biladiki ustozini raddiyasi raddiya emasligi chiqib qoladi undan. Ko'ryapsizmi? Raddiyada bitta odam aytgan gap kuchlidek ko'rinaveradi, lekin ikkinchi tomon aytsa raddiyani, keyin ha deysiz. Hozir chunki qarang. Musa alayhisalom raddiga bergani birinchi kuchlidek rostdan ham. Ey odam deyaptilar. Nimaga bizni jannatdan chiqardingiz gunohingiz bilan? Deb bir qarashda hali odam alayhisalomning gapini eshitmay turib, Musa alayhisalomning raddiyasiga qarasangiz, ey rostdan-da, shu odam alayhisalom yemagan deydi, biz o'tirardik deysiz. Ikkinchi tomonni eshiting, ikkinchi tomonni. Odam alayhisalomning u kishini bergan raddiyasiga raddiyasini eshiting. Ya'ni Musa alayhisalom odam alayhisalomga bergan raddiyasiga odam alayhisalom bergan raddiyasini eshiting, kimni raddiyasi kuchliligini bilasiz. Agar hozir shunday qilib qo'ysangiz bormi? Bir narsaga xato raddiya bildirib qo'ysangiz, shu tilla topgandek xursand bo'lib hamma yoqqa jar solishadi. Mana o'zi raddiya bildiraman deb, o'zi xato raddiya bildirdi deb hamma yoqqa tilla topgandek xursand bo'lib gap tarqatishadi. Yoki shunday nafrat bilan sizga so'ka boshlaydi, sizni urusha boshlaydi. Odam alayhisalomni qarang, Musa alayhisalomga qanday kelyaptilar. U kishining fazilatlarini aytyaptilar. Odam alayhisalom Musa alayhisalomni. Nima uchun? Chunki bir odamga gapiz qabul bo'lishi uchun
uni fazilatini e'tirof etishingiz kerak. Shuni bilib oling. Tomdan tarsha tushgandek uni hali xatosini gapirishdan boshlamaysiz. Alloh farishtalarga aytdiki, Odam alayhissalomni yaratishdan avval o'zi men yerda xalifa yarataman dedi. Jannatda degan yo'q. Ko'rasizmi? Demak, Odam alayhissalom bu gunohni qissalar qilmasalar undan qat'iy nazar odamzod yerda yashashligi o'zi Allohning taqdiri edi. Alloh odamzodni shu uchun yaratgan o'zi yerda yashash uchun. Jannat vaqtincha kirilgan joy edi. Nima bilan bo'lsa ham chiqilardi bu yerdan. Odam alayhissalomning xatolari bilan bo'lsinmi? Boshqa narsa bilan bo'lsinmi? U undan qat'iy nazar chiqilar edi u jannatdan. 80-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Ihtajja Adam va Musa alayhimus salam. Faqala lahu Musa ya Adam anta abuna hayyibtana va akhrajtana min al-jannati bi zambik. Faqala lahu Adam يا موسى استفاك الله بكلامه وخط لك التوراة أتلومني على أمر قدره الله علي قبل أن يخلقني بأربعين سنة فحج آدم موسى ثلاثا رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتلر آدم وموسى عليهم السلام لر تلاشب قلشت حجت لاشب Endi mana hozir hadisni avval bir o'qib chiqaylik, keyin foydalanamiz. Shunda Musa alayhissalom Odam alayhissalomga aytdilarki, "Ey Odam, siz otamizsiz. Umidimizni puchga chiqardingiz. Bizni jannatdan gunohingiz bilan chiqardingiz." dedilar. Shunda Odam alayhissalom u kishiga aytdilar, Musa alayhissalomga ya'ni, "Ey Musa, Alloh seni o'z kalomi bilan tanlagan. Senga Tavrotni Alloh o'z quli bilan yozib bergan. Sen Endi meni Alloh meni yaratishidan 40 yil avval menga taqdir qilib qo'ygan ishga ma'lumot qilasanmi?" deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday aytganlarki, Odam Musoni yingdi. Ya'ni hujjatda deganlar. Mana qarang. Mana bu dalilki, ilmiy bahs tarzidagi tortishuvlar u qaytarilgan tortishuvlarga kirmaydi. Hozir bir narsani ilmiy bahs qilsangiz, chiqatda o'zicha aqlli qilib, tortishuvmanglar, tortishdan qaytarilgan deydi. Siz avval tushunib oling, nimadan tortishdan qaytarilganini. Husumat qilib tortishdan qaytarilgan, ya'ni urushib, tepishib, shu bilan endi aloqalar uzilib ketadigan bo'lib tortishdan qaytarilgan. Lekin ilmiy bahs tarzida bir narsani bahs qilish u qaytarilmaydi u. Mana hozir qarang, hattoki bu narsa ustoz shogird o'rtasida bo'lsa ham qaytarilmaydi. Shuning uchun mana Abu Hanifa rahmatulloh bilan shogirdlari Abu Yusuflar qancha masalalarda tortishgan. Hech sen menga nimaga odobsizlik qilyapsan demaganlar Abu Hanifa rahmatulloh. Yoki Imom Shofiy bilan Imom Muhammad Abu Hanifa rahmatulloh shogirdlari qancha tortishgan. Hech Imom Muhammad aytmaganlar sen u jurvaqa nimaga men bilan kelib tortishib yotibsan demaganlar. Ilmiy bahs uni hech qanday aybi yo'q. Hozirgi olimlar, endi olim o'sha qo'shtirnoqchidagi olimlar, men salomulularni aytibman, olim bo'lsa ya'ni tog'ut bo'lgan. Tog'utni hukmiga bo'ysunib o'zi ham. Qarasangiz, shogirdlariga sen gap qaytarma deydi. Aql o'rgatma menga deydi. Raddiya qilish mumkin emas. Bas qilish mumkin emas. Nimaga desa odobsiz deydi. Hozir shunda siz Musa alayhissalomni odobsiz deysizmi? Odam alayhissalomga gap qaytaryapti. Odobsiz deysizmi o'zini otasiga gap qaytaryapti. Ayblayaptilar ochiqchasiga. Siz nimaga bizni jannatdan chiqardingiz deyaptilar. Alloh shunda aybladimi? Ey Musa, sen nimaga odobsizlik qilyapsan otang odamga nisbatan deb. Yoki shu odobsizlik bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni indamay rivoyat qilib qo'yarmidilar? Bir og'iz aytardilar. Shuda odobsizlik bo'ldi shu ishdirdilar. Yo'q, hozir otaga gapirish mumkin emas. Otaga raddiya bildirish mumkin emas. Ul olimga yoki bo'lmasam Amirga yoki ustozga gapirish mumkin emas. Tog'ut qo'ygan o'ziga. Demas, ilmiy bahs tarzida raddiya beraveradi odam. Birdaniga topgan gap bo'lsa, sen o'zingni bil deydi. Sen kimsan u kim deydi. Ha, hozir shu yerda Odam alayhissalom ham shunaqa desalar bo'lardi. Sen kimsan u, men kimman? Sen o'zing bir nutfamdan yaralgan bo'lsang, axir meni Alloh o'z quli bilan yaratgan. Sen kim olib menga gap qaytaribsanmi hali? Demaganlar-ku Odam alayhissalom.
Rostdan Odam alayhissalomni Alloh o'z qo'li bilan yaratgan, Musa alayhissalomga Tavrotni o'z qo'li bilan yozgan bo'lsa. Kim sharafliroq? Odam alayhissalom sharafliroq, Alloh o'z qo'li bilan yaratgan. Lekin shunday demaganlar. Bu uslub botil shu uchun. Birdaniga kelib olib, "Ey, sen kimsan? Unga rad deb beradigan." deyish. Ha, hech kim bo'lmasa ham haqqi bor odam rad deb bildirishga. Bahs tarzida. Hech kimning otasidan qolgan mulk emasdi bu din chunki. Xullas, Odam alayhissalom bilan Musa alayhissalom ana shu hujjatlashyaptilar. Musa alayhissalom Odam alayhissalomga qarayotganlar, "Ey odam" deganlar. "Ey ota ham" demaganlar. "Ey odam" deyaptilar. O'zi hozir mana shunaqa paytlarda birinchi o'rinda mana shu joydan boshlaydi. Mavzu qolib ketadi. Ha, xo'p, raddiya noto'g'ri bo'lsa, sen mavzuga raddiya ber. Nimaga mavzuni ichidagi kim qadagi kichkina-kichkina bir masalalarni topib kalamushga o'xshab kovlab top chiqasan o'sha narsalarni. Hozir qarang, Odam alayhissalom shu yerda gap shundan boshlaganlarmi? "Ey Musa, to'xtagin, hamma gapni qo'ygin. Sen o'z bu yoqqa kelgin, meni o'g'lim bo'lib turib, sen nimaga meni ey ota demay turib, ey odam deyapsan?" Ana shu ojiz odamning ishi. Tushunyapsizmi? Mavzu qolib ketadi-da, mavzuni ichidan bir ikkita bir juz'iy masalani topib, siz masalan xato gapirib yuborganmisiz, og'zidan chiqib ketganmi? Gap asnosida sezmasdan ana shuni topib olib ayb qilib yotadi qarasangiz. "Ey kasopat, agar haqiqatni istasang, mavzuga rad deb ber. Kovlama gapni ichidan gapni." Mana odam alayhissalom mana shunday qilganlar yo'q-ku. Qissalar bo'lar edi, lekin bu pastkashlik bu. Mana hozir bir o'rinlarda ba'zida Abu Hanifa deb o'tib ketasiz. "Ha, bosh ustiga, sendan yaxshi biz o'sha kishini hurmat qilamiz, boshimizga qo'yamiz, alloma deb bilamiz." Endi shu bir marta endi rahimahulloh deb aytish esingizdan chiqib ketadi-da endi bir marta endi shu gohida xayol bexayol odamni shunday og'zidan chiqib ketadi. Abu Hanifa deb o'tib ketib qolasiz, rahimahulloh demaysiz. Endi shunda hamma mavzu qolib ketadi-da. Kelib turib, mana shundan gapni boshlaydi. Bular deydi, "Vohobiylar Abu Hanifa deb gapiradi" deydi. Har doim shunday gapirsangiz ekan, shunday desa. Yo'q, bir marta endi og'zidan chiqib ketadi, shu rahimahulloh deyish esingizdan chiqib ketadi. Ana shuni kelib olib endi shuni tana qilib gapiradi. Qarang, shu arzizmikan deyapman tana qilishga. Mana Musa alayhissalom "Ey ota" deganlari yo'q, "Ey odam" deb gapiryaptilar. "Ey odam" dedilar. Mana "Siz otamizsiz" deyaptilar. Mana aytyaptilar keyin davomidan. "Otamizsiz" deyaptilar, lekin ismi bilan aytyapti baribir. "Bizni umidimizni puchga chiqardingiz." Qarang, otaga qarab shunday deb bo'ladimi? "Bizni umidimizni puchga chiqardingiz." Va nima qildi umidni puchga chiqarib odam alayhissalom? Ya'ni jannatdan chiqib ketdilar-da. Odamlar ya'ni shu jannatda bo'lardi, lekin ana shu yerda o'zi Musa alayhissalomning gaplari xato bo'lgandi-da. Buni men aytayotganim yo'q, chunki odam alayhissalom shunaqa rad deb bildirganlar. Qarang-da, agar odam alayhissalom jannatdan chiqmaganlarida o'zi Musa alayhissalom bo'larmidilar yoki biz ham bo'larmidik? Jannatda farzand ko'rish, ko'payish, payg'ambarlar ko'payishi unaqa degan gap bo'lmasdi jannatda. Ko'ryapsizmi? Ana shu joydan o'zi Musa alayhissalomning raddiyalari xato bo'ldi o'zi. Tushunyapsizmi? Raddiyalari xato bo'ldi shu joydan o'zi, chunki bizni jannatdan chiqardingiz deyaptilar. Chiqarganlari yo'q odam alayhissalom. Aksincha, jannatdan chiqqanliklari biz bo'lishimizga sabab bo'ldi. Jannatda o'tiraverganlarida biz bo'lmasdik. Va bizni jannatdan chiqardingiz, umidimizni puchga chiqardingiz. Gunohingiz bilan bizni jannatdan chiqardingiz, deyaptilar. Ana shu joyda aytyapmiz, xato bo'lgandi. O'sha gunohlari bilan jannatdan chiqmasalar biz bo'lmasdik. Ko'yapsizmi? Shuning uchun ham yomonlikning ortida yaxshilik bor. Ya'ni musibat ortida yaxshilik bor. Mana o'sha gunoh qilib qo'yishliklari musibatmi, yomonlikmi? Alloh taolo mu'minga gohida gunohni taqdir qiladi. O'sha gunoh ham oqibat unga yaxshi bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bu bilan men gunoh qilaveringlar, oxiri yaxshi ketadi deyotganim yo'q. Maqsad birda o'tib ketgan narsa bo'lsa, u kelajakdagi ishga hujjat chiqarganim yo'q menim. Shuni tushunmanglar, ha, kelajak gunoh qilavering, yaxshi ketadi hammasi deyotganim yo'q. O'tib ketgan narsa. Xato qilib qo'yasiz. Haliga aytdim-ku, kimeyiz deyishiladi. Kimeyiz deyishligi ham yaxshi bo'ladi sizga. Xato qilishligingiz ham oxir oqibat yaxshi bo'ladi. Gunohingiz bilan bizni jannatdan chiqardingizlar. Odam aytsam o'xshiga aytdilar, "Ey Musa" dedilar, qarang. Alloh seni kalomi bilan tanlagan. Ya'ni Kalimulloh kishi Musa alayhissalom. Boshqa payg'ambarlarga to'g'ridan-to'g'ri gapirmagan Alloh.
va sizga o'z qo'li bilan Tavrotni yozib bergan dedilar. Endi mana bu yerda qarangda mana. Ota bilan bola, ustoz bilan shogird, amir bilan ma'mur o'rtasida odob axloq qanaqa bo'lishini tushuntiryaptilar Odam alayhisalom. Ya'ni bolalarini Musa alayhisalomni endi bolasi deb baribir tushunyaptilar-da uzrini qarang qanaqangi yotig'i bilan u kishiga yumshoq uslubda tushuntiryaptilar xato raddiya berayotganliklarini. Agar hozir shunday qilib qo'ysangiz bormi? Bir narsaga xato raddiya bildirib qo'ysangiz, shu tilla topgandek xursand bo'lib hamma yoqqa jar solishadi. Mana o'zi raddiya bildiraman deb o'zi xato raddiya bildirdi deb hamma yoqqa tilla topgandek xursand bo'lib gap tarqatishadi. Yoki shunday nafrat bilan sizga so'ka boshlaydi, sizni urusha boshlaydi. Odam alayhisalomni qarang, Musa alayhisalomga qanday kelyaptilar. U kishining fazilatlarini aytyaptilar. Odam alayhisalom Musa alayhisalomni. Nima uchun? Chunki bir odamga gapingiz qabul bo'lishi uchun uni fazilatini e'tirof etishingiz kerak. Shuni bilib oling. Tomdan tarsha tushgandek uni hali xatosini gapirishdan boshlamaysiz. Avvalambor gapni uzoqdan olib kelib, uni fazilatlarini aytishingiz kerak. Siz zo'rsiz, bundaysiz, bundaysiz deb maqtab, ha deb u ko'ngliga kirganingizdan keyin ha endi mana bu gapni eshiting deb keyin raddiya bildirasiz. Odamlar hozir shunday qilmaydi. Siz nima bunday qildingiz deb chiqadi birdaniga. Bunday o'qiganingizdan gup-gupni yonib ketasiz o'zi. Haligi gapirgan gapni qayg'iz ham kelmaydi keyin. Birinchi chunki qatorida o'zi eshitmay meni gapimni degan gap turadi-ku. Ya'ni shu uslubi bilan demoqchiman. Holati shuni aytib turadi. Ey sen deb boshlaydi raddiyani. Qarang, bundan keyin qanday qabul bo'ladi raddiyangiz? Siz qabul bo'lishini istab raddiya beryapsizmi yoki so'kishni istab xumoringizdan chiqmoqchimisiz? So'kishni istasangiz, so'kyapsiz demak, siz qabul bo'lishligini istagansiz yo'q. Qabul bo'lishni istasangiz, albatta endi odamiga bu ham mu'min birodaringizga deyapman. U munofiq kazzobga emas, u unga qattiq bo'linglar degan Alloh taolo. Va Alloh ana shunday qilib kalomi bilan sizni tanlagan deyaptilar. Sizga Tavratni o'z qo'li bilan yozib bergan. Masalan, Qur'onga o'xshab Jabroil alayhisalom vahiy bilan olib tushmagan Tavratni. Sahobalar yozib keyin uni yo'q, Tavratni Alloh shundoq kitob holatida tushirgan, o'z qo'li bilan yozgan Alloh. Va endi siz meni Alloh meni yaratishdan 40 yil avval menga o'zi taqdir qilib qo'ygan narsaga ma'lumot qilasizmi degan. Ya'ni nima u? Alloh Odam alayhisalomni yarataman deganda farishtalarga nima dedi? Inni ja'ilun fil ardi xalifami yoki inni ja'ilun fil jannati xalifami? Ha? Alloh farishtalarga aytdiki, Odam alayhisalomni yaratishdan avval o'zi men yerda xalifa yarataman dedi. Jannatda degan yo'q. Ko'rasizmi? Demak, Odam alayhisalom bu gunohni qilsalar, qilmasalar undan qat'iy nazar odamzod yerda yashashligi o'zi Allohni taqdiri edi. Alloh odamzodni shu uchun yaratgan o'zi, yerda yashash uchun. Jannat vaqtincha kirilgan joy edi. Nima bilan bo'lsa ham chiqilardi yerdan. Odam alayhisalomni xatolari bilan bo'lsinmi, boshqa narsa bilan bo'lsinmi, u undan qat'iy nazar chiqilar edi u jannatdan. Ana shuni hozir Musa alayhisalom tushunmagandilar. Odam alayhisalom mana shuni tushuntiryaptilar. Ey Musa, sen Alloh meni yaratishdan 40 yil avval menga bitib qo'ygan taqdirni o'zi, ya'ni jannatdan chiqib biz dunyoda yashashligimizni raddiya qilasanmi menga deyaptilar. Ma'lumot qilasanmi? Bu tabiiyki javob berib bo'lmas savol bu. Shuning uchun ham Rasululloh aytayaptilar, shu hissani rivoyat qilib turib, Odam Musoni yengdi deganlar 3 marta takrorlab. Ya'ni hujjatda, raddiyada. Ko'ryapsizmi? Raddiyada bitta odam aytgan gap kuchlidek ko'rinaveradi, lekin ikkinchi tomon aytsa raddiyani keyin ha deysiz. Hozir chunki qarang. Musa alayhisalom raddiga bergani birinchi kuchlidek rostdan ham. Ey odam deyaptilar. Nimaga bizni jannatdan chiqardingiz gunohingiz bilan? Bunday bir qarashda hali odam alayhisalomning gapini eshitmay turib, Musa alayhisalomning raddiyasiga qarasangiz, rostdan-da shu odam alayhisalom yemagan deydi, biz o'tirardik deysiz. Ikkinchi tomonni eshiting, ikkinchi tomonni. Odam alayhisalomning o'kishini bergan raddiyasiga raddiyasini eshiting. Ya'ni Musa alayhisalom odam alayhisalomga bergan raddiyasiga Odam alayhisalom bergan raddiyasini eshiting, kimni raddiyasi kuchliligini bilasiz. Ha? Ko'rdingizmi? Ana shu narsani hozir bizda odamlar tushunmayapti. Bitta salomullar chiqadi-da, bitta mavzuni qirqib olib, raddiya beradi o'zicha. Keyin har yoqqa qarab jir-jir qilib yuradi. Raddiya berdik deb.
Bunu kurnamak, kurşapalak, mürtleri hem karasayız, kim çıkıp alıp ben şunaka. Raddiye birdi, raddiye birdi, şeyhimizi bir adı karasayız. İnsafın bu ise, raddiyesi ki raddiyeni işit. Raddiyesi ki raddiyeni. Kurasan kim hak, kim no hak, kim gap oyunu kıl yaptı. Kim dinden uzun şahsi garaz için faydalanı yaptı. Kim istilahlar bilen oynaşı yaptı. Kim sahih zeyb diyen narsalar bilen oynaşı yaptı. Bilvolasan ha şunda. Yok, havai nafs bu. İştmeydi. Loji borsa iştmaslik hareket kıladı. Çünkü biladi ki üstazın raddiyesi raddiyemezliği çıkıp kıladı bunda. Bir mülla eti bir tüken. Uzunuzda. Bu bolanın gafını iştmeyler dedi biz artıkken yani. Biz artık gaflardı. Yani beni eskiden tanıyken müllalardan biri o. O şey yaş bolaligimden tanıydı yani. Neme geldiyse ha üstazla raddiye bildirdi. Kızık bu külgülü gap. Ha ustozlar raddiye bildirgan bo'lsa bo'ldimi? U raddiyaga raddiya bildirish mumkin emasmi? Yani masalan tasavvur qiling-da bu qo'rqoqlar deshida bu tasavvur qiling ringga tushirilgan ikkita boksyor urushyapti. Bitta boksyor o'sha raqibini bir mush urdi-da yutdim deb qochib ketdi. Hamma yoqqa. Qo'rqoq deshimi bu kulgili gapmi? Hadisda bitta mush urdim men uni mana deyapti. Ha deb haligina muxlislar zo'r bo'ldi bitta mush urdi deb baqirib yotdi. Hamma xursand. Shu İndi galiba mı? Hazır ki sahib müllerlerin ahvalı aynı gibi okşaydı. Bir bir de zarafı birgen kişi gibi okşayıp kurunardı da. Kim uzayam hem de kursan. Aaa dedi raddiye bildirdik, yuttik dedi. Ha, bitti müş ürgenimle kursan mı sandı indi? Arkayla kilit bir tipişi mümkün yıkılasan kayıt durmuyordu gen böyle. Doğru mu? Ha, ringde ha şuna kabul edin. Bir men müşü yiyemen, bir umuş yiydi. Ha, lekin ahir akıbet kim ahir ki halkın uçu zarbanı verdi? Uşenge kararladı doğru mu? Kim nakavut kıldı? Kim nakavut buldu? Uşenge kararladı. Ha, müş, uğradı, hamı uğradı birbirini. Ha, raddiye bildirdi dedi. Ha, buldum raddiye bildirdi. Şu bulan, galip kol uğram raddiye bildirgen adam. Akhir Hristiyanlara, Müslümanlara raddiye bildirdi. Yaptı. İndi Hristiyanlara galip mi? Ateistlere, Müslümanlara raddiye bildirdi. Yaptı. Ateistlere galip mi indi? Raddiye bildirdi, uğradı hamı birbirine. Ahirge zarbanı kim biri yaptı? Şunge karasın. Mana shunda bilasan kim haq, kim nohaqligini bahs munozarada. Bu bilan biz Odam alayhissalom bilan Musa alayhissalomni saroy mullalari bilan bu haq ahlini o'rtasidagi misolga tushirmayapmiz, lekin oxirgi hal qiluvchi zarbaga qarash kerakligini qissadan ibrat qilib gapiryapmiz. Ha, boshida hamma raddiya bildirganga o'xshab ko'rinaveradi, uni raddiyasi kuchlidek ko'rinaveradi. Lekin siz narigi raqib tomonni ishting. Haq topmoqchi bo'lgan odam shuning uchun aytayapmiz, u quloqqa pona tiqib olmaydi. Kuzga parda qoplamaydi. Eshitadi hozirroq quloq bilan ko'zni ochib, hamma tomonni oxirigacha kuzatadi. Ana shunda biladi. Kim raddiyasini kuchli qilyapti, kimni raddiyasi gap o'yini bo'lyapti. Xullas bu hadisdan bizga maqsad taqdir bitilgan mana. Hech kim bir odamni taqdiriga ma'lumot qilishga haqqi yo'q. Endi mana qarang. Gunohni taqdirga to'nkashmasmi hozir shu? Ko'pchilik shunday deb o'ylaydi, mana deydi gunoh qiladi-da. Mana odam alayhissalom ham qilgan gunohini taqdirga to'nkagan ekan deydi. Na'uz billah, bu gunohni taqdirga to'nkash emas bu. Balki yuqorida aytganimizdek, jannatdan chiqish musibatini taqdirga to'nkash. Kimdir aytadiki, "Ha, xo'p, endi shunga deydi, gunohi sabab bo'ldi-ku" deydi. Xo'p, gunoh sabab bo'ldi, lekin bu taqdir bitilganmi? Endi men sabab bo'lamanmi, boshqa sabab bo'ladimi? Bu taqdir bo'lardi baribir. Tushunyapsizmi? Kim sabab bo'lishdan qat'i nazar, bu taqdir bo'lar edi baribir. O'tib ketgan narsaga taqdirdagi musibatlarga shu uchun ham birovni ayblashga hech kimning haqqi yo'q, garchi uning xatosi o'shanga sabab bo'lgandek ko'rinsa ham. Tushunyapsizmi? Bu hadisdan hech kim kelajakda endi gunoh qilishga hujjat olishga haqqi yo'q, hadisa Allohning taqdiri ekan. Qayerdan bilasan chunki gunoh Allohning taqdiri ekanini? Bilmaysan-ku, to'g'rimi? Nimaga? Savob Allohni taqdiri deb turib, savob qilmayapsan-da, gunohni Allohni taqdiri degan qarorga kelyapsan, demak, ana shu ishing seni asli gunoh. Ko'rasizmi farqni? Ha, o'sib ketgan narsa bo'lsa ekan, ayni taqdirda deysiz endi. O'shani uzr qilasiz, taqdir. Lekin kelajakka buni uzr qilmaysiz. Mana hozir mana shu tushunmaydi. Birdaniga aylanib kelib, o'rgilib kelib masalan ummatni ichida bo'layotgan zararni musulmonlarga to'nkaveradi qarasangiz. Mana 90-yilda nima bo'ldi, 80-yilda nima bo'ldi, 95-yilda nima bo'ldi deb o'radi. Ha, Allohning taqdiri bo'ldi-da.
Ye dedi, oson ekan de senga dedi. Bitta millat shunday zarar berib, Allohning taqdirida deb o'tirish dedi. Osonmi mana hozir Odam alayhissalom aytayotgan gap, jannatdan chiqib ketish. Muso alayhissalom shunday dedilarmi? Oson ekan de sizga. Sizning gunohingiz sababdan chiqildi-da, endi buni taqdirga to'ngib qo'yish deganmi Muso alayhissalom? Chunki bu Allohning taqdiri, uni o'zgartirib bo'lmaydi mirin-sirin qilganing bilan. O'zgarmaydi bu narsa, taqdir u. Ma'lumot qilinmaydi insonning o'tmishiga shunchidan. O'tmishingda unday qilib yuborganding, o'tmishingda bunday qilib yuborganding. Hadisni demak chuqur tushunish kerak, tahlil qilish kerak. Bu uzoq darslar qilinadigan hadis. Sizni qisqa-qisqa o'tib ketyapmiz.